Aziz vatandoshlar, assalomu alaykum. Moskva Toshkent, Toshkent Moskva yo'nalishi bo'yicha avtobus xizmatlarimizni taklif qilamiz. Moskva shahrida ishlab yurgan hamyurtlarimiz bizning avtobus xizmatlarimizdan foydalanib, vatanga qaytishingiz mumkin. Российский raqamimiz +7 909 942 25 25. O'zbekiston raqamimiz esa 95lik kodi bilan 678 61 11 raqamlari orqali bog'lanib, o'zingiz uchun joy oldirishingiz mumkin. Videoga layk bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar.